Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xo'p, Qashqadaryoga kelib oldik, alhamdulillah, Allohga behisob shukur. Kinolda kelganmiz, bilasizlarmi? Xurshidolda kelganmiz. Xurshidboy, qanday ishlar ketyaptimi? Yaxshimi hammasi? Qarang, hop, bu servisingiz qayerdan kelsa bu yerga yaqinroq? Qashqadaryo. Shahardan kelishgan mexanizator Sifat magazini oldidan kiriladi. Sifat magazini oldidan kelganda Yevrometan, заправка. Yevrometan, benzin, metan, propan hammasi bor ekan bu yerda. Kelsanglar, mana remont xizmatlari ham bor, gaz установка xizmati bor. Xo'p, propanni metanga, metanni propanga almashtirish ham bor. Xudo xohlasa, Jetourni ham ошибка sini hech kim qilolmayotgan ekan, buni ham ошибка sini to'g'irlab beraman. Bitta silindr ishlamay qolyapti. Xudo xohlasa, akalar, kelsanglar, xohlasanglar bo'lib to'lashga, xohlasanglar naqd pulga, xohlagan usulda, xudo xohlasa, inshaalloh xizmatinglarda shu bola hamma yog'ini чётко qilib beradi. Garantiyasi. Xo'p, xizmat haqi 2 yil garantiyasi bor. Xo'p, bemalol kelsanglar, O'zbekiston bo'yicha bizni ikkinchi Qashqadaryodagi servisimiz. Xudo xohlasa, mana shu kunlarda Chery Jetourlarga, полный Havallarga, Changan mashinalarga garantiya bilan shu yerdan kelib gaz установка qildirsanglar bo'ladi. Toshkentdagi, Qashqadaryodagi, xudo xohlasa, hamma servis ishlayapti. Xudo xohlasa, xizmatinglarni, akalar. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yaman. Bemalol telefon qilib kelaverasizlar.